Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. Habib Nurmagomedov nima sababdan bo'layotgan urushga fikr bildirmayapti? UFC sobiq chempioni Kevin Velasquez haqida. Unga nima bo'ldi va nima sababdan u qamaladi? Colby Covington Dustin Poirierni jangga chaqirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Sizdan bitta dahshat like, men bo'za boshladim. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joy Dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC sobiq chempioni Kevin Velasquez haqida juda ham ko'p odamlar nima bo'lgani haqida so'rashdi. Hammasini batafsil aytib beraman. U yaqinda suiqasd qilishga ayblangan. Aniq bo'ldiki, Kevinning kichik qizini boshni aylantirmoqchi bo'lgan pedofilni otib o'ldirmoqchi bo'lgan ekan va uni otgan, ya'ni mashinada bo'lgandi. Kevin albatta bu yerda haqiqiy erkakning ishini qilgan va jinoyatchilik bu narsa deyilmaydi. Gap shundayki, u film mashinasida yana ikkita odam bo'lgan va ulardan biriga ham jarohat yetgan. Shu sababdan endilikda uning ustidan sud qo'zg'atilmoqda va endilikda unga minimum 15-20 yil berishar ekan. Kevin Velasquezga juda ham rahim kelmoqda do'stlar. U yomon ish qilgan yo faqatgina o'zini qizini himoya qilmoqchi bo'lgan va bunday qahramonlar o'zlarini qahramonliklari uchun shunday jazolansa, menimcha bu narsa juda ham g'alati bo'ladi va sud bu narsani inobatga olsa kerak. Albatta do'stlar, hozir Kevin Velasquezga omad kerak. Shaxsan men buni tilab qolaman. Xuddi siz ham shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qancha ekanimiz ko'ramiz. Yana bu sud haqida yoki boshqa tezkor xabarlar bo'lsa, birinchi bo'lib yetkazishga harakat qilaman. Shu sababdan do'stlar, kanalimizda qoling, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Bu paytda bo'lsa Jorge Masvidal bilan yakshanba kuni jang qiladigan Colby Covington imkoniyatdan foydalanib yana Dustin Poirierni haqorat qildi. Yaqinda Dustin Colby bilan hech qachon jang qilmasligini, faqatgina ko'chada bu jang bo'lishini aytgandi. Colby bunga javob berdi. Men albatta keyingisi bu Dustin Poirier bo'ladi. Siz bu yig'iloqqa Colby bilan oktagonda jang qilmayman deganini eshitgandirsiz. Ya'ni u mamlakatda oktagonda jang qilmas ekan, ko'chada jang qilar ekan va undan keyin qamoqqa ketar ekan. Ammo Dustin yaxshi bo'lasan-ku va o'zingni oilangni tashlab qanday qilib qamoqqa ketmoqchisan? U mamlakatda jang qilmaslik uchun juda ham ko'p bahonalar qilmoqda. Manda bo'lsa bahonalar yo'q. Men muxlislar bu jangdan lazzat olishlarini xohlayman. Dustin, sen kichkina lattasan, deb aytib o'tdi Colby Covington. UFC prezidenti Dana White bo'lsa, Rossiya-Ukraina urush tufayli yaqinda rossiyalik jangchilar haydalishi mumkinligini tan oldi. Bundan tashqari, rus jangchilariga o'zlarini qanday tutishlarini maslahat berdi uning gaplari. Quloq soling, hamma mendan rus jangchilar haqida so'ramoqdilar. Hammasi juda ham qiyin, men buni tan olaman. Lekin biz buni ustida ishlamoqdamiz. Biz rossiyalik bo'lgan hali hech qaysi jangchini yo'qotmadik, ammo logistikada ba'zi bir qiyinchiliklar bor va bizga bo'lsa bu narsa bosim bo'lmoqda. Men rossiyaliklarning jangi bekor bo'ladi deb sizga aytmagan bo'lardim, ammo men hozir bunday variantdan voz kechmayman. Ammo men hamma narsaga tayyorman. Boshlanishda bu pandemiya edi, endilikda bo'lsa ikkita katta davlat urushi. To'g'risini aytsam, keyin nima bo'lishini tasavvur qilish qiyin. Biz qandaydir qiyin vaqtda yashamoqdamiz. Men o'ylaymanki, Rossiya jangchilari ijtimoiy tarmoqlarda kerakmas gaplar qilmaydilar. Ammo bolalar, menimcha, buni hammasini o'zlari tushunmoqdalar va ortiqcha harakat qilmayaptilar. Bizda muammo hali bo'lmadi. Bir narsani esdan chiqarmang. Urushni qo'llab-quvvatlayotganlar bilan biz ish olib bormaymiz. Shunga gapirayotib, har narsangizni o'ylab ko'ring. Biz siz bolalar yashida jang qilishingiz uchun hamma ishni qilmoqdamiz. Shunga bizga hurmat bildiring. Ahmoqgarchiliklar qilmang. Biz jangchilar bilan gaplashdik, ya'ni amerikaliklar bilan. Ammo rossiyalik jangchilar bilan hali bu muammo bo'lmadi. Shunga yaxshi narsaga umid qilamiz, deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Albatta do'stlar, haqiqatdan ham ko'pgina jangchilar bu urushga o'zlari aksarini fikrlarini bildirmayaptilar. Ya'ni bu narsani biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Ular befarq bo'lishmayapti. Aksincha, ular UFC dan haydalishlarini va Amerikaga tusha olmasliklarini o'ylamoqdilar. Ko'pchilik odamlar nega Habib bunga reaksiya bildirmadi yoki Habib bu urushga reaksiyasini chiqardi, mendan so'rashmoqda, lekin bu narsalar bo'lmaydi. Opti Habib Nurmagomedov bu urushga hali umuman reaksiya bildirmadi. Uni ham tushunsak bo'ladi. Uni Eagle FC turniri bor, ya'ni Amerikada bo'layotgan. Bundan tashqari, o'zining jamoasini janglarini tomosha qilish uchun Amerikada bo'lish kerak. Shu sababdan Habib Nurmagomedov tomonidan ehtiyotkorona ish qilinmoqda. Bundan tashqari, unda 33 millionta auditoriyasi bor. Shu sababdan menimcha Rossiya tomoni kelib, Habib Nurmagomedovni birinchilardan bo'lib ogohlantirishgan bo'lsa kerak, ya'ni bu haqda ortiqcha gap gapirmadi. Chunki biz bilamiz, Habib Nurmagomedov bunday qaltis mavzular haqida gapirishni yaxshi ko'radi. Ya'ni biz Fransiya bilan voqeani ham eslaylik. Shu sababdan do'stlar, hozirda ko'pgina rossiyalik jangchilar bu urush haqida o'zlarini fikrlarini bildirmayaptilar. Ularni ham to'g'ri tushunsak kerak do'stlar. Bu haqda o'zingizni fikringizni pastga yozib qoldiring. Do'stlar, press konferensiyani tayyor qilmoqdaman. Ertaga iloji boricha vaqtliroq chiqarishga harakat qilaman. Tushunganingiz uchun rahmat.